Assalomu alaykum, azizlar. Yana bir qancha mahsulotlar yetib kelgan. O'sha Butterflydan накладка larimiz bor. Tenergy, Dignics, Glazer, Razena, turli xil darajadagi shiplar ham bor. G'iloflar bittalik, ikkitalik, mayda chuyda aksessuarlar, клей, oddiyroq taxtalar, qimmatroq turli darajadagi taxtalar ham kelgan. Ya'ni keyin mana koptoklarni ham ikki xil, uch xil variantlari bor. Avrora koptoklari ham sifatlilari keldi. French прокладка lar shu ko'pchilik so'raydi buni. Qulay narxlarda bor, azizlar. Qancha kerak bo'lsa, krossovkalar va hokazo mayda chuydalar bor. Kimga nimadir kerak bo'lsa, aytinglar. Inshaalloh qulay narxlarda yetkazib beramiz. E'tiboringlar uchun rahmat.